insoniyat azaldan o'zi ardoqlagan adiblar xotirasini haykallaru yodgorliklar qo'yish bilan ulug'lab keladi. Bu odat O'zbekistonda ham keng tarqalgan. Ammo shunday bir buyuk shoir borki, u hukumat tomonidan siylanmagan, unga na yodgorlik o'rnatilmagan. Bu Rauf Parfi. Bugun shoir qabrida turgan mana bu tosh o'rnida bir necha oylardan so'ng bronzadan quyilgan yodgorlik qad ko'tarishi mumkin. Buning ajablanarli jihati ne deya o'ylayotgan bo'lishingiz mumkin. Qizig'i shundaki, ulug' shoir xotirasini abadiylashtirishga davlat yoki biror tashkilot emas, balki bir guruh ko'ngillilar bel bog'laganlar. Shoirning yodgorligi tayyorlanayotgan ustaxonaga yetib olgunga qadar Rauf Parfi shaxsiga nazar tashlasak, atrofdagilar tomonidan o'zbek ruhiyatini qayta jonlantirgan san'atkor o'laroq tasvirlangan Rauf Parfi 61 yillik umri davomida o'zining hurlik kayfiyatiga yo'g'rilgan she'rlari bilan millat adabiyotida o'chmas iz qoldirgan. Shoir molu dunyo, mansabga qiziqmasligi, ruhiyatidagi bo'ysinmaslik atvori ortidan umrining so'nggi kunlariga qadar hukumatning norasmiy qora ro'yxatida bo'lgani aytiladi. Vafotidan so'ng uning xotirasini abadiylashtirishga bo'lgan bir qancha urinishlar ko'rinmas taqiqqa uchragan. 2018-yilda shogirdlari va muxlislari shoir tavalludining 75 yilligiga bag'ishlangan xotira kechasi noma'lum sabablarga ko'ra qoldirilganini xabar qilganlar. Endi esa xorijdagi va mamlakatdagi adabiyot ixlosmandlari Rauf Parfi qabriga yodgorlik o'rnatishga qaror qilganlar. Mana bu musavvirlar uyida ayni yodgorlik ustida ishlar boshlab yuborilgan. Bunday mushkul vazifani esa Rauf Parfini hayotlik chog'ida yaqindan tanigan taniqli haykaltarosh Azamat Xatamov o'z zimmasiga olgan. Ko'rib turganingiz bu eskiz tez orada to'laqonli yodgorlikka aylanadi. Azamat Xatamov bu o'zi uchun odatiy buyurtma emasligi haqida so'zlaydi. O'zimda bir niyatlarim bor edi-da, Rauf akani bir abadiylashtirishni bir ko'nglimga tiyib qo'yvadim-da, chunki deganda bu Rauf akamni men yaqin tanish bo'lganman-da. Kim bir ikkita qiziquvchilar, shuni havaskor shoirlar, Rauf Parfini ijodiga qiziquvchilardan ham bir xil vaqt takliflar ham tushib qoladi. Shu odamni abadiylashtirish uchun bir haykalmi, yo qabrigami bir tosh qo'yishdi, bir yaxshilab eslab shu odamni deganda, menga bitta haligi qiziquvchilari, shogirdlaridan bittasi aytganda, man bu taklif ko'nglimga yaqin tushdi-da. O'shaning uchun men darrov shunga shu ishga kirishib ketdim-da. O'zi yashagandan juda minnatdor bo'lib yashardi-da. Dunyoqarashi juda ham keng odam edi-da. Kim sodda odam edi. Bag'ri keng deydi-ku, bag'ri keng odamda katta kichikda ajratmas odam. Hammaga qo'lidan kelgancha yordam berib yurardi-da. Mani mana yerda bir xil joylarda bunday qilib detallarini yelkalarida yo'q-yo'q qoldirmoqchiman, chunki bu odamim o'zicha mana hayot kechirganda erkin bo'lganda, erkin bo'lgan uchun bu mana yerda hech bo'lmasa chiziqlarda erkinligi ham bo'lish kerak-da. Xayriyaga o'z hissasini qo'shayotgan Dilbar G'afforovaning so'zlashicha, el suygan adiblar xotirasini abadiylashtirish yo'lida doim ham rasmiylar tashabbusiga ko'z tikish shart emas. Mana shu Rauf Parfini qabriga agar byust o'rnata olsak, bronza byusti, bu yaqqol misol bo'ladi O'zbekiston Respublikasi fuqarosi sifatida bir tashabbusni amalga oshira olganligimiz. Chunki hamma narsani o'sha Badiiy akademiyadan yoki vazirlikdan kutish noto'g'ri hisoblanadi. O'sha adabiyot, san'at ixlosmandi sifatida nima uchun hissamni qo'shmasligim kerak? Imkonim bor, biroz bo'lsa ham bajonidil xursand bo'laman shu xayriyaga agar yordam bera olsam. Ko'ngillilar harakat boshlar ekan Rauf Parfi shaxsiyati Mirziyoyev O'zbekistonida ham norasmiy taqiq ostida qolmoqdami degan masala qorong'uligicha qolmoqda. Ammo Rauf Parfini ismini siyosatlashtirishlariga qarshiman. U kishining ismidan muxolifat foydalanishga harakat qiladi. Bu ham noto'g'ri deb bilaman, chunki birinchi navbatda, birinchi o'rinda Rauf Parfi shoir, erkin shoir bo'lgan, erkin ijodkor bo'lgan va shoir sifatida taniyman.